Farg'ona viloyatining Rishton tumani markazidaman. Rishton O'zbekistonning chekka hududlaridan biri hisoblanib, aholisi 200 ming atrofida ekani aytiladi. Pandemiya davrida Rishton ham O'zbekistonning boshqa hududlari kabi iqtisodiy jihatdan jiddiy ta'sirga uchragan. Bugun men pandemiya rishtonliklar, oddiy rishton aholisining turmush tarziga, hayotiga qanday ta'sir ko'rsatganini bilish uchun bozorda odamlar bilan suhbatlashmoqchiman. Bu o'qituvchi ayol ro'zg'orim tebrasin deb bog'idagi mevalarini bozorga olib keladi. U maoshi va bog'dan olgan daromadi bilan ikki farzandini o'qitmoqda ekan. Endi bog'roq uyimiz, hamma narsadan foydasi bor. Ha, boshqa daromad manbaingiz ham bormi bog'roqdan tashqari? O'zim o'qituvchimanda. Hozir qanikulda endi slivanat keldim. Ha, hozir ishlamasiz. Ishlamasman. Shuning uchun ortiqchasini olib kelib sotyapman, odamlarga foyda bo'lsin. Agar sir bo'lmasa, maoshingiz, bog'dan olinadigan daromad oilangizga yetib ortadimi? Ha, yetadi. Ikkita qizim o'qiydi. Katta qizim grantga rusligiga kirdi. Kishinasi kontrakt. Shu kontraktlarga nimalarga yetdi, yetyapti-da. Kontraktga yetadi shu narsalar. Kontraktni oyligimda o'tkazaman. Bu ro'zg'orga ishlaydi, bu ortiqchasi. Kuz keldi, bog'roqda mevalar qolmadi. Qanaqa bo'ladi hayot keyin? Tog'im bor, buzog'im bor, sigirim bor. Ular daromad keltiradimi? Ularda ham daromad. Hozir broyler baqyapman 20 tacha. 30 yildan buyon elektriklik orqasidan qora qozonini qaynatib kelayotganini aytgan bu inson Rossiya va O'zbekistonda daromad topish darajasi haqida so'zlab berdi. Rossiyada topish qanaqa edi aka? Ha, Rossiyada u aytyapman, biz ishlardik, oyligim endi men ishlayotgan paytimda 5000 dollargacha olardim. 5000 dollargacha olardim. Unda ham montaj qilib yurardim. Unda rassenkalar ahdiga yaxshi edi. Shunaqa edi. Endi ishimga yarasha. Nega qomadingizda Rossiyada? Yo, yo, nima qilasiz? Endi yoshimiz ham o'zi bir joyga borib qoldi. O'shanga qaytib keldik-da endi. Yoshlar borsa endi. O'g'ilchalar ishlayapti hozir. Mana bor nima deydi? Jo'natgan pullarini ishlatib, to'yga nima yaxshi niyatda qilyapmiz. Rossiyada topgan daromadingiz bilan O'zbekistonda topayotgan daromadingiz o'rtasidagi farq qanchalik aka? Uni agar hisoblayman desangiz, ancha katta. Endi nima deydi? Masalan, Rossiyada ishlab kelsangiz, bitta kamchiligingiz bo'ladi. Masalan, xudoga shukr, Rossiyada ishlab turib, men mashinalar oldim, uylarimni to'g'riladim. O'g'lim o'qishni bitirib keldi, o'zimni kasbimga ko'rib, meni ishimni ko'rib, u ham romanchollikka o'qildi, bitirib keldi. Xudoga shukr, boshqa tashkilotda ishlayapti hozir. Ammo tog' nimada, ancha katta, qancha ishlar bo'ladi. Endi faraz qilavering, endi uyni soldim, mashina oldim degandan keyin endi bilaveringda. Agar Rossiyaga bormasdan faqat O'zbekistonda ishlaganingizda shu narsalarga erishgan bo'larmidingiz? Yo'q, erisha olmasdim. Akmal aka yopgan somsaning tarifi Rishtonga yoyilgan. Oshpazlar sulolasining 7-chi avlodi bo'lmuş bu inson mehr qo'shilgandan ham somsa mazali chiqadi, deydi jilmayib. Qanaqa endi bu hunarni, barakasi, daromadi? Endi rizqqa yarasha, xudo xolasa, endi shu xizmatida bo'lib endi shu bola chaqa boqyapmiz. Shu tirichiligimiz shundan qora qozonlar qaynayapti. Endi xudoga shukr, mana ikki tandir har kuni qilamiz. Xudoga shukr, ketyapti. Bo'lib turibdi endi. Karantin paytida sizlar ham yopildinglar, to'g'rimi? To'g'ri, ha, karantin paytida yopilib, keyin biz ko'k hududga tushganimizdan keyin, yashil hududga tushgandan keyin asta-asta sekin kamroq-kamroq qilib endi kliyentlarimizni to'plab olyapmiz. Qiyin bo'lmadi maga karantin paytida bu endi xaridor yo'q, ish yo'q. Yo'q, endi odamlaringiz somsangizni sog'inib qolishmadimi? Endi bozorga chiqsak, hammalar endi qachon boshlaysizlar, qachon boshlaysizlar? Deb endi oxir boshlab yubordik, bo'lmadi, iloji bo'lmadi. Qaridorlar qo'yishmadi. Boshlab yubordik endi. Sobirjon aka esa 25 yildan buyon bozorda ivitilgan no'xat sotadi. Uning aytishiga ko'ra, ivitilgan no'xatni asosan to'y marosimlar uchun xarid qiladilar. Qanaqa endi aka bu kasbda barakasi qanaqa? Barakasi yaxshi. To'ylarni qildik, uylarni qildik. Mana o'zimizga tinch, xudo shukr, davlatimiz tinch. Yaxshi. Prezidentimizga rahmat. Mana shunchalik sharoitda qilib berib, mana shunda xalqni ishda yuribmiz. Karantin paytida, pandemiya paytida qanaqa bo'ldi daromadingiz? Bo'lmadi, endi harakat qilib chiqdik. Ertalab sotib hali chirib kirib ketdik. Shu tirikchilik yarasha qildi. Xaridor o'zgarmadimi? Hali o'zgargani yo'q, endi ertalab kirib ketishdi. Talabga qarab turib, bozorga qarab ish qilamiz. Bozor ko'tarsa, kam bo'lsa, kam dam olganda dam oldik.
Daromadingiz ham kamayibdi-da. Endi rizqqa yarashadi. 18 yildan beri aravakashlik qiladigan bu inson uzoq yillardan buyon tayinli ish topa olmayotgani, so'nggi vaqtlarda esa hozirgi ishidan ham tuzuk daromad tushmayotganini aytadi. Oilaviy sharoitingiz qanaqa aka? Endi oilaviy sharoitim topishim shu. Ishxonada ishlamayman. Ishsiz hisobida endi bizga. Qancha agar sir bo'lmasa, bir kunda qancha topasiz taxminan? Aniq aytmasangiz ham bo'ladi, taxminan. Endi hozir 5000, 10000 pul topyapman. Kuniga? Ha, non puliga 4 ta 5 ta non olib ketaman xolos. Xotinim pensiyada o'sha pensiyasini yeb yot. Aytishlaricha Rishton bozoridagi eng arzon go'sht Ravshanbek akaniki. Men undan nega bunday ekanini so'rab ko'rdim. Siz Rishton bozorida eng arzon go'sht sotadigan qassob ekansiz. Nima uchun go'shtlaringiz bunchalik arzon? Endi bozorda olishda bog'liqda endi. O'zi olib so'yib, nima qilsangizlar, yo'liga solib, 1500 so'm qolsa ham kelasidan yetadi shu. Ya'ni o'zingiz molni sotib olish, uni so'yish, maydalash, bozorga olib chiqish, hamma jarayonlar o'zingizning qo'lingizda o'tgani uchun arzon. Shunaqa. Bu arzon sotish sizga qanaqa foyda keltiradi? Daromad yaxshimi bu ish? Endi kam-kamu tez-tez. Hozir savdo qanaqa aka? Mana pandemiya keldi, odamlarning cho'nchagi zarar ko'rdi, ancha qiynalib qoldi odamlar, aholi. Hattoki go'sht tugul oddiy sabzavotlarni olishga ham ko'pchilik odam qiynalib qolgani haqida xabar qilishdi, aytishdi. Go'sht bilan ahvol qanaqa? Savdosi qanaqa go'shtni? Yaxshi, baribir avvalgidek bas, o'rtacha. Avvalgidek zo'r savdolar bas, yaxshi, o'rtacha endi. Maqtaganga arzga yo'libasda endi. Yaxshi, bo'lyapti, xudoga shukr. Yomon emas. Bu, demak, sizning ham daromadingizga ta'sir ko'rsatibdi. Shunaqa. Qanaqa bo'ldi? Qanaqa, masalan, 3 oylik karantin davomida, kuchaytirilgan karantin davomida qanaqa bo'ldi sizga? Oilaviy sharoitingiz, moliyaviy ahvolingiz? Nolish nima bo'lsa, yaxshi, yomon emas. Qorin to'yibdi, xudoga shukr. Xudoga shukr. Ortirib bo'lmayapti, lekin el xalqqa xizmatimiz nima qilyapti, singyapti-ki, xudoga shukr, yaxshi. Odiljon aka 17 yoshdan beri tunukasozlik qiladi. Bu unga ota kasb. Bu daromad qanaqa bu kasbdan? Barakat qanaqa? Endi har xil. Misol bir kunday bo'ladi, bir kunday bo'ladi. U oylanib emal olib tebratyapmiz, xudoga shukr. Umuman mehnatga yarasha bir nimadir keltiradimi, nimadir orttira oldingizmi bu kasb ortidan? Yuribmizmi mana, xudoga shukur. Nolimayman kasbimdan, yaxshi kasb.